assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz bugungi darsimizda biz son va raqamlarni aytishni o'rganamiz rus tilida учимся цифрам и датам demak bu yerda biz nimani bilib olishimiz kerak quyidagi jadvalni biz yaxshilab tushunib olsak biz rus tilidagi barcha sonlarni bemalol tushunib ayta olamiz demak bu yerda birinchi sonimiz odin o harfi bilan yoziladi o harfi a deb o'qiladi nima uchun i harfini katta qildim sababi urg'u i harfiga tushadi qayerda harflar katta bo'lsa demak o'sha harfni biz talaffuzliroq qilib balandroq qilib aytishimiz kerak odin два три Четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Бу Бардан Унгечабульенсонлер одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать, девятнадцать, двадцать.

шестьсот семьсот восемьсот девятьсот to'qqiz yuz tischa ming и миллион. bir million mana барча рақамларымызны, айтылышыны, сонларымызны айтылышыны sonlarimizni aytilishini bilib olsak қайсы qaysi sondaayt айты... aytayotganimiz yoki qaysi sonda aytishimiz kerak bo'lsa qiynalmasdan aytib olamiz endi buni ko'rib chiqamiz masalan birinchi sonimiz qirq olti qirq olti сорок шесть deyiladi bu yerda qirqni aytilishini ko'ramiz avvalgi jadvaldan qirq сорок deyilar ekan o'sha сорок so'ziga шестьni qo'shib qo'yamiz сорок шесть ikkinchi raqamimiz 72. 70-70 семьдесят deyiladi va ikki raqamini qo'shib qo'yamiz 72. два keyingi raqamimiz сто ya'ni 116. yuz o'n olti bu yerda yuzni aytilishini bilamiz oldingi jadvaldan 100. yuz va o'n olti raqamini aytilishini yozib qo'yamiz bo'ldi 116.

70, 70 va 6. шесть десять тысяч восемьсот семьдесят шесть keyingi raqamimiz bir ming to'qqiz yuz yetmish тысяча deyiladi однаdesa ham noto'g'ri bo'lmaydi lekin одна тысячи deb kamdan kam ishlatiladi тысяча degani o'zi ming ma'nosida keladi demak одна тысяча yoki

yigirma двадцать va uch три demak like семь миллиона девятьсот девяносто девять тысяч триста двадцать три raqamlarni to'g'ri aytish barchaga tushunarli bo'lsa kerak deb o'ylayman bugungi darsimiz shu ma'lumotlardan iborat darslarimiz ma'qul kelayotgan bo'lsa albatta bizning youtube kanalimizga a'zo bo'lishni unutmang va layk tugmachasini bosib qo'ying e'tiboringiz uchun rahmat sog' salomat bo'ling